Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan jinni opening kes qilamiz. Nimaga deganda anchadan beri opening kes qilmagan edik va o'yinga shu boisdan juda ham ko'p yangi narsalar qo'shilibdi. Biz esa Eminda bugun M24 bilan AVM mifiklari kelgan. O'shalarni olsa bo'ldi. Ultimate boshqa narsasi qizilmas. Xo'p, qani boshladik. Birinchisi albatta 10 UC'ga kraska tushib berishi takatak edi. Endi keyingi urushlarimizni boshlaymiz. Hop. Oo, popular kelib berdi. Keyin kichkinacha materiali bilan. Hozir ko'rsanglar, juda ham ko'p joyida hammasi vest popular kelib o'lib ketgan. Ultimate ham, boshqada ham. Shuni tomonlama yaxshi. Chunki popular kelib yig'ish ham oson bo'lib qolyapti, adashmasam. Hop, keyingisi 63 sidan. Hop. O, bunga ham bitta uzukcha berdi. Malades. Hop, ketdi 10 taligi. Bu 10 taligida nima tushadi? Ooo, mana bu anaqasi kerak edi. Mifitski bir bola. Nima edi? Jetonchasi. Hop. Keyingisi ham animatsiyani bosishimiz shart emas. Ooo, granata berdi. Kuchaytiriladigan granata. Malades, malades. Bu yerda biz hozir ochko to'plab boyga Mifitski jetondan yana bitta to'playdigan bo'lsak, M24 bor edi. Mifitski o'shani olib ketsak bo'ladi. Mana shu ruletkadan demoqchi edim, nima bu? Wow! Gap yo beril. Sen planimizda yo'q eding, lekin boshlanishida o'zida beril. Shu berdi. Gap yo, mana shu joyga bitta layk bosib qo'yamiz. Hali jinni narsa oldinda. Qani ketdik 10 taliga. Yo'q. Keyingisi ham. Qani ketdik. Uu, gap yo, keyingi mitski jetoni 2 ta bo'ldi. Yaxshi, hozir biz prizlarni tezda olib tashlaymiz. Hop, keyingisini ham. Hop, endi bu yog'ida edi. Adashmasam, birinchisi edi. AVM, mana bu qo'lda turgan AVM qaranglar. O'sha AVM olishimiz kerak. Nima bo'lmasin, tushish kerak bizga. Davay, keyingi 273 ga ochiladi kontalik. Yaxshi, u kallasi tushdi buni. Ketdik 33 dan bitta aldimiz va ketidan 273-ga. Animatsiyali qilib ochamizmi, yo'qmi? Shart emas ekan animatsiyali qilishimiz. Hop. Oo, jeton. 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 Hammas. Hop. Nima deysa, propusk bilan ochamiz animatsiyani. Yo, tushmadi. Davay, propusk bilan. Yana bitta. Nima bu? Bu nima? Vaqtida oldin olib qo'ydik. AVM qaranglar, qanaqa omad. Yo, mayo. Davay, davay, bitta like bosib tashlaymiz, ya. Bo'lar, bu o'zimiz YouTube-da. Baribir nima bo'lsa ham, ya. Koko Yusi Shop shunaqa omadli borib olmoqchi bo'lgan narsalar palibom suvchani olasizlar. Bo'lar, o'zimiz servis. Yo, mayo. Judayam ko'pchiligi 63 ga X kostyum tushib yotibdi bizning servisda, bo'ldi. Ishonmasanglar, hammasi anaqa artistlarda ham turibdi. Bizning servis haqiqatdan omadli, keyin judayam tez. Gap yo, gap yo, tushdi. Bo'ldi, qaranglar, olmoqchi bo'ldim o'zi AVM-ni. Keyin boyga M24 olmoqchi bo'lib 100 tashagandim. 10 ming dan oshiq. Gap yo. Xo'p, boshqalarini ham bir aylantirib ko'raylimizmi? Mana shu yerda nima edi bu? Elf, elf edi. Lekin elf juda ham tushish qiyin bu. Juda ham tushish qiyin. Agar tushib qolsa jinni bo'lib qolishi mumkin. Ну, mayli, och ko'ramiz bir. Yo, bu не вариант. Shutga ochamizmi bir shutga? Yo, bu yerda shut yo'q. Mana, mana. Mana shu Mirado tushib qolsa juda ham zo'r bo'lasi, chunki bu Mirado bilasizlar, vaqtida shunaqa legendarni narsa bo'lgan. Hozir endi hammada ham bor u bu deganimizda. Xo'p, yana bitta ochib ko'ramiz. Может быть, tushib qolishi mumkin. Davay, propusk bilan. Aylan, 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 nima bu? Sumka, sumka menda bor edi. Ikkinchisi shart emas, ikkinchisini sizlarga berib yuboraman. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, qancha yuchimiz qoldi? 1840. Уже ancha bunchasini ishlatib qo'yibmiz. Bilasizlar, bola juda ham tez-tez ochib tashlaymiz. Yurak siqilib ketadi.
Xo'p, 2 dona anaqamiz bor. Nu, o'shanda ham bitta animatsiyaga ochib ko'ramiz. Yana popularka hammasi. Xo'p, biz propuska ochamiz. Nima chiqadi-ku? Hammasi popularka. Xo'p, yaxshi. Boyina, boyina bitta ochamiz. Kelishdikmi? 270. Yana bitta ochamiz. Xo'p, biz animatsiya. Yo, bu yerdan ham tushadigani tushib bo'ldi menimcha. Bu yerdan ham sovg'alarni olamiz, abolla. Yerimasdan. Bilaman, sizlar ham videolarimizni sog'ingansizlar. Nimaga oxirgi payt aktivmansiz YouTube'da deyishingiz mumkin. Juda ham ko'pchilik deb ham bo'ldi. Endi xudo xolasa bundan buyog'i har doim yana kontentlarimiz qaytadi. Katta videomiz ham, shortsimiz ham. Keyin nimaga videoga vaqtida qayta olmagan, sochimizni kal qilib tashlagandim. Bo'ldi, o'smay qoldi, o'shaning uchun kal video qo'ydimda. Kalidi. O'shaning uchun YouTube'ga ham o'zimni chiqarmay qo'ydimda bo'ldi. Nima deysizlar endi? Kal holatimda ko'rmaysizlar dedimda. Xo'p, bu yerda endi sizlarga savol bo'ldi. Mana yerda mifigini olamizmi yoki mamusetinimi? Shuni ola qolaylik, luchchami? Xo'p. Ha, bu yerda u qiziqarli narsasi yo'q bunda qaraganda. Hop, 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 hop. Chiqib tur tepadan, ya. Esimizda kelib yotdi. Bu yerda biz boyga 2 ta mifitski jetonni olgandik-ku, bo'lar. Endi biz bu yerdan M24 ni olamiz. Qaranglar, qanaqa go'zal, yibat, imba bu yotdi, turishini qaranglar. Buni lobbiga qo'yib qo'ysanglar, shunaqa mashina turadi. Quyyat qilasizlar, bo'lar. Mayli bo'lar, bugungi videomiz sizlar uchun faqatgina shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha Kokoya Pub kanali, ya'ni Chochoya sizlarga sog'lik, salomatlik tilaydi.